Hech qachon unutmaylik. Balchiqni ichidamizmi? Ko'klarda uchib yuribmizmi? Hech qachon unutmaylik. O'tadi. O'tadi. Qornimiz och bo'lsa, bir kun to'yadi. Ustimiz yupun bo'lsa, bir kun bitadi. Bu dunyoda bizda nima yo'q bo'lsa, u baribir bir kun bizda bor bo'ladi. Agar bu dunyoda bizda bugun nimadir bor bo'lsa, bir kun ularning hammasi yo'q bo'lishi mumkin. Dada, qiyin ekan dunyoning ishi. Buni asta anglab yetyapman. Yelkamdan ham ortib tashvishi, dardlarimga cho'kib ketyapman. Chiqay deya urindim ming bor, topolmadim choralar yo'lin. Yordam deya chaqirdim, ammo biron kimsa tutmadi qo'lin. Haqiqatning yo'lidan yursam, doim bo'ldi ko'ndala boshim. Yashiray deb mag'rurdek tursam, meni sotdi ko'zdagi yoshim. Dada, qizim deya siqilang boshimni. Arib ketsin ko'ksimdagi dard, artib qo'ying ko'zdan yoshimni. Yomonlari yuqtirmasin gard.